Ayollar sizlar sovchilikka borganda ashaddiy ko'p yolg'on gapirasizlar. Bu qiz taraf bechora og'zini ochib ishonib o'tiradi. Mana meni ham oilamda, meni ham singlimni aldashgan. O'sha tutqanog'i bor kasal ekan, biz bilmaganmiz. Tez ana fotiha bo'ladi, tez to'y bo'lib ketadi. Agar meni baxtli bo'lishimni xohlasangiz, kuyovingizga 10 ming dollar berar ekansiz. Kelin 18 yosh, kuyov 21 yosh. To'yxonani o'zida urushib o'tirib, chunki ular hali bolada, ular tushunmaydi hayot. Men o'shanda dadamni bir kunda sochi oqarganiga guvoh bo'lganman-da. Ajrim. 3 kunligi ham bor, 3 yilligi ham bor. 70 ga kirgan chollar ham kelyapti. Xotini 65 yosh, o'zi 70 yosh. Ajrim. Qizlaringizni xuddi narsa sotayotgandek sochish kerak emas. Bu dunyoda har bir inson uchun albatta oila eng bebahodir, shubhasiz. Biz oilada tug'ilamiz va tug'ilgan oilamizda yangi oila yaratishga muvaffaq bo'lamiz. Agarda oila yolg'onsiz qurilsa, u shubhasiz bizni baxtlarga to'ldiradi. Bordi-yu oilada qurilayotgan yangi turmushda yolg'onlar bo'lsa-chi? Assalomu alaykum, siz Milliy telekanalda Zarb Talk Show'sini tomosha qilmoqdasiz. Bizni bugungi mavzuyimiz to'ydan keyingi qovushishida surprizlar. Studiyamiz yana daqiqalarda Huvaydoni taklif etish istagidamiz. Meni ham oilamda, meni ham singlimni aldashgan. O'sha yigit uchrashuvga kelmaydi, ZAGSga bormaydi, u boshqa qilmaydi, boyaq kelin kuyovlik tanlash uchun bir narsa joylarga boradiki, umuman hech qanaqa uchrashuvga kelmagan u yigit. Qaynanasi aytadiki, Rossiyaga ketgan, Rossiyaga ketmagan ekan u. O'sha tutqanog'i bor kasal ekan u. Biz bilmaganmiz, boshqa viloyatga nima qilingan, lekin kuyib qoldik biz xarajatga kuydik. Men o'shanda dadamni bir kunda sochi oqarganiga guvoh bo'lganman-da. Shunaqa xo'ng-xo'ng yig'laganmiz. Nega yaxshilab surishtirmadingiz? U boshqa viloyatdan edi, Har holda boshqa davlatda emas-ku. Bir kun vaqt ajratsak bo'lardi. Yo'q, men o'sha paytda men yosh bo'lganman, o'quvchi student edim. Men bilmaganman u. U singlim ham bir kvartirada turgan opasini ukasiga tegib ketdi. Opasi juda maqtadi, opasi bilan juda qalin sirdosh bo'lib ketdi, bular ishonch bo'lgan orada-da. Endi men hozir bu yerda hech kimni yomonlamoqchi emasman. Ha, shoshmay turing. Men bu yerda hech kimni yomonlamoqchi emasman. Xo'p, oq mana shu ko'rsatuvdik. Oqibati shu mana shunaqa bir oilalar buzilishini oldini olish kerakmi? Bir tanishimiz ham bir yigitga turmushga chiqdi. O'tadan kasa yigit. O'tadan bironta ish qilmaydi. Chiqib agarotida bir pomidor ekmaydi, bodring ekmaydi. Ana shu keyin yana eng katta aybi kechasi yotganda to'shagini xo'llab qo'yar ekan. Voydo, sizga savol. Singlingizning hayoti hozir qanday? Nima bo'ldi? Yo, endi ajralib ketdi. Boshqa hayot qurgan. Hozir xudoga shukr, bola chaqasi bor, baxtli yashayapti. Eng muhimi shu. Eng muhimi shu, lekin mana bu meni dadamni bir kunda 40 yoshga qarib ketgani azob nimasi, yomon tomoni shu. Bu borada esa biz psixolog Nilufarni studiyamizga taklif etamiz va ulardan ushbu masalalar bo'yicha bir qancha savollarga javob olamiz. Marhamat. 18 oydan keyingina yigitam qiz ham o'zini asl his-tuyg'usini bila olar ekan. Bizda unaqa muddat berilmaydi, chunki tez fotiha bo'ladi, tez to'y bo'lib ketadi. Studiyamizga O'zbekiston musulmonlari idorasi mutaxassisi Saidabror Umarxonni taklif qilamiz. Bilamizki, turmush qurayotgan har bir shaxsni avvalosi O'zbekiston Respublikasini qonunlarida ikki taraflama mas'uliyati va javobgarliklari belgilab berilgan. Aytingchi, islomda turmushdan avval ikkala yoshlarimizga qanday mas'uliyatlar yuklangan va ularning ota-onalari bu borada mana shunday kasalliklarni berkitish va oshkora aytish bu borada siz qanday fikrdasiz? Qiz bola borki, eshigi bizni o'zbegimizda qiz bolani eshigi taqillaydi har kuni. Albatta. Sovchi keladi. Mana shu yerda eng nozik joyi bor. Eng nozik joyi va eng xatarli joyi desam ham bo'ladi. Hurmatli ayollar, mendan xafa bo'lmanglar. Sovchilik sizlarning kasblaring va vazifalaring emas. Sizlar buni erkaklardan tortib olgansizlar. Sovchilik erkak kishining vazifasi. Shariatda erkak kishi sovchi bo'ladi. Ayol sovchi bo'lmaydi. Nimaga? Hozirgi urush, janjallar, ajrim soni ko'payibdi mana. Kecha o'qidim men, kecha emas, shu 1-2 kun bo'ldi. Statistika beryapti, oxirgi 3 oydagi ajrimlar o'tgan yilgi shu vaqtga nisbatan ko'payib ketgan.
kundan kunga yildan yilga ko'payadi. O'zbekiston musulmonlar idorasining fatvo bo'limining eshigi ertalab 9 dan avval 8 lardan kechqurun kechoq xuftongacha tinimsiz taqillaydi. Nimaga? Hammasining masalasi ajrim. Bir kunda masalan 100 ta murojaat keladigan bo'lsa, 95 talari ajrim nuqtai nazardan keladi. Ajrim 3 kunligi ham bor, 3 yilligi ham bor. Bitta men qo'rqadigan joyini aytay. 70 ga kirgan chollar ham kelyapti. Xotini 65 yosh, o'zi 70 yosh. Ajrim. Ayollar, sizlar sovchilikka borganda ashaddiy ko'p yolg'on gapirasizlar. Bu qiz taraf bechora og'zini ochib ishonib o'tiradi. Yolg'on, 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 yolg'on. To'ydan keyin u sovchilarni ko'rmaysiz. Hozir shunaqalari chiqqan, pulingizni oladi, sovchilikka boradi. Gapdon. Badbah, shunday bidillaydi. U berib yuborasiz qizingiz. Orator bo'lishadi. Shunday joyi bor ekan, mana shu ogoh bo'lingizlar, hurmatli ota-onalar. Shunday sovchilar chiqqan, yaqinda idoraga bir nechtasi yig'lab keldi. Pul evaziga miqdori bor ekan. Pulini oladi-da kuyovga, kuyov o'zi hech narsasi yo'q. Miyada ham yo'q, qalbda ham yo'q, cho'ntakda ham yo'q. Ijaraga mashina mindirar ekan. Bir oy muddatga. E'tibor bering. Qo'liga hattoki eng so'nggi rusumdagi telefonni berar ekan. Sovg'alarni olib berar ekan, uchrashuvga chiqarar ekan. Bitta uyni ko'rsatar ekan. Ijara uy doimiy ravishda bor ekan shu uy. Haliga mijozlar almashtirib turadi. Qiz tarafga ana shu uy bularning uyi deb ko'rsatyapti. Mana bu mashinani o'ziniki deyapti. Qo'liga telefon, qimmat kiyimlar, uchrashuvga chiqyapti. Bizni o'sha e'tiqodi zaif, baxtni faqat pulda deb o'ylaydigan ota-onalarimiz qizini berib yuboryapti. Bir haftadan keyin asosan puldor oilalarga qilinyapti mana shu narsa. Yaxshi akamiz keldi. Domlamiz aytib beryaptilar, biz domlamiz. Domlamizga aytibdi, domla shunaqa keluvdi, ayolimni gapiga kirib, men deydi, chet elda ko'p safarda bo'laman, safardan kelsam unashtirib qo'yibdi. U yoqda aytganiga, o'rtaga falon tushdi, qismadan tushdi desa, ishonib beribman deydi. Keyin bersak deydi, bir haftadan keyin qizim men safardan kelsam yig'lab kelib o'tiribdi, dada, ha. Agar meni baxtli bo'lishimni xohlasangiz, kuyovingizga 10 ming dollar berar ekansiz. Ha nimaga? Kuyovingiz katta qarzga kirib qolgan ekan, biznesi mana shunaqa, mana shunaqa. Endi qisqa qilaman. Ikkinchisi. Qiz bilan yigit 4 ta narsaga ko'ra nikohlanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, erkaklarga ayollar 4 ta narsa uchun nikohlanadi. Moli, husni, nasabi. Oxirgisi dini uchun. Bizning studiyamizda bugun aktrisa Aziza ishtirok etmoqdalar. Biz ularni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Har bitta mana ZAGSga borganingizda bo'lingan, даже adreslari boshqa. Kojinniyga borsangiz, kojinniyni doktori ko'rib turib, pastga imzo chekadi. Ana shu shifokorlarni chaqirib, ularni ham bir suhbat qilib, ularni ham qonuniy tarzda javobgarligi tortish kerak. Ko'pincha ayollarimiz yetishyaptiki, aziyat chekayotgan narsa kuyov taraf ko'proq bekitadi. Masalan, narkomanligini bekitadi. Masalan, hozir yomon bir balo narsa chiqqan, tabletkalar ichish. U eshitishim bo'yicha u tabletkalarni ichadi. U tabletkalarni tekshirsa ham chiqmas ekan. Uni qonda bo'lmaydi, qon tahlillarida. Qon tahlillarida ham chiqmaydigan shunaqa analizlar bor-da. Endi bu narsaga menimcha o'ylaymanki, yoshlarimizni o'zi bir-birini yaxshilab bilib yoki bo'lmasam shu surishtirib turib turmushga berish kerak, lekin qo'shilar ham unaqa epilepsiyasi bor qizlarni biladi-da. Men o'ylayman, kuyov taraf ko'proq bekitadi. Kuyovni ishsizligini bekitishadi. Erkaklarga iltimosim, uylanishdan oldin yaxshilab kimga uylanyapsizlar? Qaysi qizni olasizlar? U nima maqsadda uylanyapsizlar? Buni javobgarligi, buni mas'uliyati, javobgarligi. Nikoh bu ulug' ne'mat ekanligi. Birinchi bo'lib ota-onalardan shuni so'rardimki, bizda men fikrimcha nimaga ajrashish ko'p? Ajrashish ko'p sababi
birinchidan yosh uylantirishadi. Men o'zim mana vidushiman to'yga boraman. Kechigina mana to'yga bordim. Kelin 18 yosh, kuyov 21 yosh. To'yxonani o'zida urushib o'tirdi. Chunki ular hali bolada, ular tushunmaydi hayotni. Lekin islom dinida shunday bir ma'lumot borki, o'g'il va qizni voyaga yetgandan so'ng, bo'yi yetgach, uni albatta solih va soliha umr yo'ldoshiga. Endi qarang, yana bitta narsa borki, ma'lumotlar ham bor. Ishsizlik muammosi. Masalan, bir erkak kishi uylanyaptimi, bu ro'zg'orni ebla olish kerak-da. Ota-onasini mas'uliyati, ota-onasi oldida, farzand oldida. Hozir masalan, ko'p bolalarimiz iskustvenniy kashal ichadi, to'g'rimi? Nimadan kelib chiqyaptiki? Ko'p narsa yetishmovchilikdan kelib chiqyapti. Aziz bilasizmi, biz yuqorida sizning fikringizni eshitdik. U yerda faqatgina ko'proq kuyovlar tomon aybdor deya tan olinmoqda, lekin bugungi kunda afsuslar bo'lsin, kim qizlarimizda ham o'zlariga yarasha kamchiliklari bor. Misol uchun ularda yuz ko'rinishlarida sun'iy kipriklar, sun'iy qoshlar, sun'iy sochlar, sun'iy lablar. Bu borada esa bizda kosmetologimiz, studiyamiz mehmonlar va biz ularni aynan yonimizga va albatta markazimizga taklif qilamiz. Marhamat. Mana huzurimga keldilar, bitta ayol, Xudo xola, kelinni qaynonalari endi. To'y qilganlar, orzu havosi bilan kelin yuz pardozlarini yuvgandan keyin kelinni tanimaganlar. Qani qoshingiz, qani labingiz, qani kiprigingiz, qani husningiz deyaptilar. Kelin hammasi shu darajada kelin o'zgargan. De, keyin men yonim keldim, kimni maslahat berasiz? Kimga olib kirsam bo'ladi men? Qosh qildirishim kerak, chiroyli qilishim kerak kelinimni. Men bunaqa holatda ommaga olib chiqa olmayman, chunki hamma bu kelinni boshqacha holatda ko'rishdi, deb yig'lavotdilar-da. Ayni daqiqalarda mana siz aytayotgan voqeaga yaqinroq bo'lgan bizda maxsus videorolikimiz bor. Hozir hammangizni e'tiboringizni monitorga qaratamiz va tomosha qilamiz. Internetda tarqalgan voqea. Marhamat. Kelin mutlaq boshqa, lekin to'ydan so'ng esa uni tanib bo'lmas darajada. Sadabror aka, bu haqida sizning fikringiz? Ochig'i hozir men kulyapman-ku, lekin achinarli holat. Payg'ambar alayhisalom kim bizni aldasa, u bizdan emas dedilar. Bu yolg'on narsa. Shu o'rinda ayollar, sizlarni xafa qiladigan bugun sal ko'proq gap aytaman. Husni jamolingizni bezash ruxsat etilgan shariatda faqat bitta o'rinda. Eringiz uchun. Shunday ayollarni ko'ryapmiz, uyda ichida yog' sasib, ko'rsangiz bir ahvol. Er kelgandan keyin u ayolga qaraydimi? U ko'chadagi ayolga qaraydi. A ko'chaga chiqayotganda ko'rsangiz, farishta bo'lib chiqib ketadi. Bu noto'g'ri narsa bu. 18 oy uchrash mumkin emas ayol bilan erkak to'ydan avval. Uchrashuvga chiqqanda ham guvohlar bo'lish kerak. Guvohlar kelgandan keyingina shu asosda ko'rishga ruxsat bor. Payg'ambar alayhisalom yuziga qaranglar degan. Chunki yuzida nuqsoni bo'lishi mumkin. Ertaga to'ydan keyin, ota, ona menga qanday qiz berdingiz? Yo kimga berdingiz meni deb qolishi mumkin. To'g'ri, erkaklarda hozir ko'proq ayiblayapmiz, lekin ayollarimizda ham yaxshigina bu borada qizlarimiz hozir telefon jinni bo'lib qoldi qizlarimiz. To'yini yaqini bittasi qo'yib beryapti, to'y bo'lyapti. To'yini to chimildiqqa kirguncha Instagramda onlayn qildi. O'zim ko'rdim. O'zi aslini olganda qanchalar to'g'ri mumkin emas, mutlaqo. Qanday qilib nomahram erkakka ko'rsatish mumkin bo'lmagan narsani, hattoki ota-onalar, aka-ukalar ko'rish kerak bo'lmagan holatni butun dunyo ko'radi-ku Instagramda millionlab odamlar. Mumkin emas. Ayollar, qizlar, Payg'ambar alayhisalom kim 3ta farzand, 3ta qizni odobli, axloqli, iymon e'tiqodli qilib tarbiyalasa jannatga kiradi dedi. Yo Rasululloh, 2ta bo'lsa-chi dedi. 2ta bo'lsa ham dedi. Shunda bir sahoba aytgan, agar biz yo Rasululloh, bitta bo'lsa-chi deganimizda bitta bo'lsa ham derdilar degan. Qarang, qiz bolalarni tarbiyalab jannatga kirib ketsa bo'lar ekan. Mana shunday holatda qizlaringizni o'sha ajrimga kelayotganlarning aksariyati qiz erga itoat qilmaydi, janjal qiladi, gap qaytaradi, noshukurlik qiladi, erga ortiqcha talab qo'yadi.
Nimaga bilasmi shu? Ayol kishi o'zini vazifasini bilmaydi, erkak kishi ham o'zini vazifasini bilmaydi. Yashang, men nimaga boyadan beri nima deyapman? Nikohdan oldin 1 oy yoki 3 oy erkak kishi adilni maktabda kursda o'qish kerak. Ayol kishi adilni 3 oy kursda o'qish kerak, chunki ham ayol kishining ham vazifasi bor, erkak kishining ham vazifasi bor, to'g'rimi? Ana shu. Erkak kishi ham o'zini vazifasini bilishmaydi. Yo, shu gapingizga qo'shimcha, men hozir sizning gapingiz noto'g'ri deyapman. To'g'ri, qo'shimcha. Erkak kişi bilan ayol kişi to'ydan avval boya yuqorida aytdim. Ota-ona unga diniy tarbiyani, tavhidni o'rgatish kerak. O'rganmadi, hech bo'lmasa to'ydan oldin masjidlarimiz eshigi ochiq-ku. Har birta tumanda, mahallada ota-ona oylar bor-ku. Mayli, vaqt yo'q ekan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning hammalaringiz yozib olasizlar. Baxtiyor oila degan kitobi bor. Şu kitobni o'qib chiqqan men o'zim bir nechta yuzlab insonlarga tavsiya qilganman. Aksariyati o'qib chiqib hozir baxtli. Har telefon qilganda ota-onasi Said Abrorjon, ota-onangizga rahmat, baraka toping. Nimaga? O'g'lim deydi, shu kitobni yoki qizim o'qib o'zgardi deydi. Hozirgi mavzuimizdan kelib chiqqan tarzda to'ydan oldingi yolg'onlar evaziga kelib chiqmoqda. Demak, to'ydan keyingi voqea-hodisalar haqida biz bugun fikrlarni yuritmoqdamiz. Men aytmoqchimanki, to'ydan avval qizlarimiz o'zlarini husnlaridan qoniqmagan tarzda uchrashuv jarayoniga chiqishdan oldin kosmetologlarimizga murojaat qilgan tarzda ko'zimni chiroyli qilib qo'ying, qoshlarimni, kipriklarimni o'zgartirib qo'ying deb murojaat qilishmoqdami? Bu borada Shahlo ismli bizni mutaxassisimiz shu yerdalar. Marhamat, biz ularga so'z navbatini beramiz. Studiyamizga tashrif buyurishingiz mumkin. Aynan to'ydan avval uchrashuvga chiqayotgan mana shu masalada murojaat qilayotgan qizlarimiz bormi? Juda ham ko'p qizlarimiz kelishadi. Men o'zim shariatdan xabarim bo'lgani uchun u qizlarni so'rayman birinchi. Onasi bilan keladiganlar bor. Bir xil ota-onalarimizni o'zi shariatdan keyin o'zini tarbiyasi yaxshi bo'lmaganligi uchun ham voy qizimni mamnaqqa bering, bo'rttirib kuyovga yoqsin, mamnaqqa bo'lsin, to'y bo'lib ketsin, yaxshi joydan kelyapti deydi. Bir xil ayollarimiz. Shariatni 5 vaqt namoz o'qigan ayollarimiz keladiki, aytadi, qizimni shu holatda tursin, faqat sal pal makiyaj qilib bering deydi. Masalan, to'ydan oldin kuyovga ko'rsatish uchun olib chiqayotganda o'zi shariatda mumkin emas, hozir domlamiz aytganlardek bir marta ko'rishadi. Undan keyin mumkin emas. Har bir erkakka ko'rsatish mumkin emas bu qiz bola-ku. Mumkin emas. Ayollarimizga ham men aytmoqchiman, qizlaringizni xuddi narsa sotayotgandek sotish kerak emas. Bu o'zimizni ham onamizni. Ayollarga bitta savolim bor. Ayollar, bu yerdagilar ko'z to'g'ri javob bersa kerak. Nega faqat yaxshi joy deganda mol dunyosi bor odamlarni nazarda tutasizlar? Yaxshi joydan kelyapti deydi-da, kim desak, 10 ta do'koni bor ekan. 10 ta do'koni bo'lib iymonsiz bo'lsa-chi u? Munofiq bo'lsa-chi? Mana hozir o'sha payg'ambar alayhisalom munofiqlikning 3 ta alomati bor dedi. To'ydan oldin ham, to'ydan keyin ham shuni qilayotganlar eshitib olsin. So'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'da bersa bajarmaydi, to'ydan avval rosa va'da beradi. Omonatga xiyonat qiladi. Mana shu 3 ta belgini qilgan odamlarda munofiqlik alomati bor. Hozirgi yigit bilan qizlar hammasi munofiqlikka o'tib qolayotgan, o'sha syurpriz tayyorlayotganlar. Munofiqning ishini qilib yuribdi. Aldaydi, va'da beradi, bajarmaydi. Alloh taolo bergan omonatni, ayollar bizga berilgan omonat, payg'ambar alayhisalom bu dunyodagi erkak kishi uchun beriladigan ne'matlarning eng shirini solih ayol degan. O'sha soliha ayolga uylangan omonatga xiyonat qiladi. Bugungi kunda mana shunday voqealarga guvoh bo'lib kelayotgan bizni oramizda aktrisa ham pedagog Dilara Umarova borlar. Biz ularni studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Aytingchi, yoshlarimizni ongida turmushga chiqish istagida turgan qizlarimizni fikri bo'yicha ularni aynan yuzlaridagi nuqsonlari yoki bo'lmasa o'sha kamchiliklarni berkitish yoki yuzlariga yana o'ziga xos tarzda oro berish istagi qay darajada yuqori? Siz bu haqida ular bilan gaplashganmisiz? Qizlar bilasizmi, ko'proq hozirgi kunda sun'iylikka berilib ketyapti. O'sha siz aytgandek yasama, kipriklar, lablar, yasama, hammasi yasama. Albatta o'tqizib gapiraman. Bu yasamalik bilan uzoqqa bormaysan. Oila qurganingdan keyin bu kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi.
Xo'p, ustoz dedi va asta-sekin o'zini o'zgartirishga harakat qiladi. Lekin kelganda ular boya gap aytganingizdek yasama bo'lib keladi. Men bunga juda ham qarshiman. Oila yolg'ondan boshlanishi kerak emas. Bunaqa oilani umr qisqa bo'ladi. Men masalan shaxsiy o'zimni tajribamdan bir narsani aytib bermoqchiman. Bu qizlarga doir emas, yigitlarga doir. Meni bir yaqin insonim qizlarni turmushga beraman dedilar-da, yaxshi joydan sovchi keldi. Yigitda juda ham maqtashdi. Kichkina tadbirkor, biznesmen, qo'lida hamma ish keladi. Toat ibodatli. Har taraflama biz borib uni surishtirdik. Surishtirganimizdan keyin mahallada ham uni maqtashdi. Kamchiliklarini gapirishgani yo'q. 100% ishonib to'laqonli biz jiyanimizni shu bolaga turmushga berdik. Berganimizdan keyin 10 kun o'tmadi, psixiatriyada bir shizofreniya degan kasallik bor, bilsangiz agar. Bor. Shunaqa kasal ekan. Bir vaqtni o'zida u bolada ikkita inson yashar ekan. Ya'ni yaxshi va yomon. 10 kungacha o'zini bildirmagan, hech narsa bo'lmagandek qiz bolaga yaxshi muomala, yaxshi munosabat qilgan. Keyin asta-sekin qilg'ini boshlagan, chimchilab, urib, qo'llarini kuydirib, kechqurun haligi uxlaymansa uyqu bermas ekan, turg'izib qo'yib, haligi rus tilida aytadiku, izdivatsiya. Natijada nima bo'ldi? Bu qizning hayoti barbod bo'ldi. Qancha yashashdi ular 10 kun? 5 oy yashadi, chunki 5 oy chidadilar. Sabr qilaman dedi-da, sabr qilaman. Yaxshilikka umid qildilar. Yaxshilikka umid qildi. Mahallaga borib yana boshimni egib borishni sharmanda bo'lishni xohlamayman dedi. Demak, ota-onaning yuzini qizartirmaslik maqsadida ular o'zlarini jonlaridan o'tsa-da, o'zlarini jonlarini fido qilib, balki oilani saqlab qolish maqsadida, oilani saqlab qolish maqsadida chidadi, lekin baribir oxiri bo'lmadi. Bu narsa har kuni haligi urushlar, tazyiqlar kuchayib boraverdi. Oxiri keyin olib keldik. Lekin qarang, bitta narsada men jahlim chiqadiki, onani o'zi sovchilikka kelib, o'g'lini diagnozini biladi. Bekitgan. O'g'lim sog'lom, tadbirkor, hech qayerda ishlamas ekan u bola. Hech qanaqa ish qilmas ekan. U faqat shu uyda o'tirar ekan, ko'chaga chiqishmas ekan. Bu yerda yuristimiz ishtirok etmoqdilar bizning studiyamizda. Aytingchi, bunday voqealarning asosiy zaminida biz hozir tinglayotganimizdek, baribir o'sha qonunlarni buzilishi, bunga qanday choralar bor va bizni bugungi kunda yuristlarimiz bu borada qanday masalalarda bosh qotirishmoqda va buni qanday qilib to'xtatish mumkin? Marhamat. Bunday buzilgan oilalarga agar kasalni yashirgan bo'lsa, har birimizda O'zbekiston Respublikasi pasportimiz bor. O'zbekiston Respublikasi pasportini orqasida ko'rsanglar, ingliz tili, rus tili va latin tilida yozib qo'yilgan o'zbek tilida. Ushbu pasport egasi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi bilan himoyalanadi. Ya'ni konstitutsiyada bizga huquqlarimiz bor. Murojaat qilish huquqi. Murojaat qilib aytishingiz mumkin. Men mashina turmush qurdim, ajrashdim, oxir oqibatda epilepsiya kasal chiqdi. Vaholanki tibbiyot mamlaqa bergan xulosani. Sog'lom deb berdi. Desa, ana o'sha arizaga asosan ariza murojaat qilinsa, ariza olib o'rganiladi. O'rganilgandan keyin quda tomon chaqiriladi, u chaqiriladi. Kim bergan? Xulosa kim bergan? Ana kalavanuvchi chiqib kelaveradi. Ko'p holatlarda bizning tajribada bo'lgan epilepsiya, shizofreniya, oligofreniya hammasi bo'lib to'yla to'xtatilgan. O'g'il epilepsiya bo'lsa, ona aytmaydi hech qachon. Keldimi? Bolam, bolasi ekanda. Bir kun bo'lsa ham chimiltiqqa kirsin, sog'lom qiz bilan yashasin deydi. Uzi uniga qiziqi yo'q keyingi hayotini. O'tgan hafta 2 20 yoshli kelin keldilar menga. Zebo opa deyotdilar, yuzimni o'zgartirmoqchiman. To'yim yaqinda, yuzimga nima qilsam bo'ladi? Yuzlari juda ham yaxshi. Bir nima qilib bering deyotdilar. Uxodvoy qilib beraman sizga, to'yingiz ekan dedim. Yo'q dedilar. Menga dedilar, "Men bu yuzimni to'rburchak qilib bering. Chekigimni chiqarib bering" deyotdilar. "Labimga quyib bering, botoks qilib bering. Sizga kim bu narsani maslahat berdi?" desam, boshqa insonni aytishyapti-da. "Kim men ularga ruxsat bermadim. Siz kelinsiz, bo'lajak turmushga kirvasiz, hali semirasiz, to'lishasiz, hammasi chiroyli bo'lib ketasiz" deb aytdim.
kasbdoshlaringizni aksariyatlari aynan sizni yo'nalishingizni me'yor darajasiga amal qilishmaydi. Mijozga to'g'ri maslahat berib, to'g'ri yo'nalish berishligini iltimos qilardim. Bilasizmi, hozirgi kunda o'sha kosmetolog xizmatlari ham misol uchun kichkina pul emas. Albatta. Katta pul. Dollarlab ketadi, misol uchun hammamiz bilamiz. Undan ko'ra o'sha pulni oilasiga sarflasin. Janjal qayerdan kelib chiqyapti? Yo'qchilikdan. Kelin boshidan o'zini haliga katta pul sarflashga o'rganib kelsa, oilada ertaga erdan talab qiladimi? Ana shundan janjal boshlanadimi? Shuning uchun men bugungi o'sha talabalarimga ham aytamanki, botoksmi, optasha, sendan hech qanaqa aktrisa ham, san'atkor ham chiqmaydi deyman. Hozir suniylik modada emas, qo'pol qilib aytadigan bo'lsam. Mana meni 4 yil bo'ldi, yaqin dugonam, ham qarindosh, ham dugona deymanga. Shuni o'g'li yaxshi joyda ishlaydi. Yunusobodda bitta yaxshi kafesi bor edi. Shu yerda bir uborchisi yurar ekan, necha yildan bir ishlabdi. Shuni birgina qizi bor ekan. Shu bolaga oshiq bo'lib qolib, uni qilib, buni qilib amallab shu bolani qizini ko'rsatib, qarang, uchrashtirib, uje bola ham rozi bo'lib, qizi chiroyli mayli dedi. Bu hammasi qalbaki ekan. Ular borib sovchi bo'lishdi, birovni o'yi ekan. Sovchi bo'lishdi, oldi berdi qilishdi, rosa katta oldi berdilar bo'ldi. Oxiri samarada to'y bo'ldi. To'yda o'zim ishtirok etdim. Qarang, to'y bo'yapti-da, kuyovni uyida Melisa bosib ketgan. Nega deding? Даже келинни мебеллари ijara ekan, anaqa kreditga deb aldab olib kelingan ekan. Pardalar 3000 dollarga keyin beraman. Pul hech narsa to'lanmagan. Bir oy ichida hammasini uspet qilgan haliga xotin. O'zi ham ijarada turar ekan bu yerda. Safsim hech kimi yo'q, ona bolalar ekan-da. Bir kunda bu yerda to'y bo'yapti. Zamir o'rtog'im shunaqa yig'lavatdi, de to'y to'xtasin, keyin boramiz. To'y to'xtasin, siz u yerda tezroq kelinglar, hamma narsani olib ketishyapti. Yig'ishtirib ketishyapti kelinni, uch o'yini, deb shunaqa deb telefon qilishdi, de. Borsak to'polong, kelin bir kunda o'sha kunning o'zida kalta yeb-yeb ketdi, onani hali bular aytganlardek sudga berishdi. Nikohlanishdan murod, birinchi murod, birinchi shariat qo'ygan o'sha birinchi sabab bu zurriyot qoldirish, farzandli bo'lish. Farzandsiz oilalarni ko'ryapmiz, juda tez ajralar. Farzand ko'rish uchun nikohlanyapsizmi? Endi hozir muhokamalarimiz yaxshi, ammo bir narsani aytib qo'yay. Ustozimiz Muhammad Ayxon domla doim menga bir narsani aytib keladilar. Niyating seni sheriging der edi. Ya'ni bugun o'sha dotvoy solib, voy menga kelin mamnaqa surpriz tayyorladi, kuyov mamnaqa chiqdi deyotganlar, diqqat bilan eshiting. Siz Allohga yoqmaydigan nimadir qilgansiz va albatta niyatingizda bitta xatolik yoki nimadir bo'lgan. Sizda bo'lmasa o'g'lingizda bo'lgan, qizingizda bo'lgan, niyatni xolis qilish kerak. Innamal a'malu binniyat. Amallar niyatga qarab beriladi, amallar niyatga qarab hisobga olinadi. Mana shu oilalarni yaxshilab surishtiring. Oilasi o'sha to'ydan keyin surpriz chiqayotganlarni. O'sha biz hozir yuqorida ko'rsatuv nomida. O'sha to'ydan keyin oilasida muammo chiqayotgan qizning va yigitni yaxshilab surishtiring. 90% boylik uchun turmushga chiqqan, boylik uchun uylangan. Qolgan aksariyatida qandaydir manfaat bor. Hech qaysi, men Alloh taoloning buyrug'ini bajaryapman, sunnatni amalga oshiryapman, zurriyot qoldirishim kerak deb aytmaydi va yolg'on gapiradi. Payg'ambar alayhisalom musulmon yolg'onchi bo'lmaydi dedi. Yo Rasululloh, musulmon yolg'onga yo'q, musulmon yolg'onchi, ya'ni yolg'on gapirgan insonni islomda ekanligida shubha paydo bo'lib qoladi. Va so'zimni so'ngida aytmoqchimanki, o'sha farzandlarini aybini yashirib, agar hozir aybini yashirmasam, ertaga baxtsiz bo'ladi, oilasi qolib ketadi deyotganlarga bitta tarixdan yoki uzoqdan emas, shu kecha kunduzda O'zbekistonda bo'lgan voqeani bitta internetga ham chiqdi aytaman. Bir nogiron yigit bor edi. Shu yigitni televideniyada va internet orqali aytgan fikri uchun, ixlosi uchun bitta juda go'zal, o'ziga to'q, ilmli qizni tushiga payg'ambar alayhisalom kirib, "Ey falonchi, sen falonchini zavjasisan, hasmisan, shunga turmushga chiqqin" degan. Bu ertak emas azizlar. Shunday boylarni bilaman, ishoning, undan ko'ra ko'chadagi obodonda ishlaydigan insonlar baxtli. Shunday insonlarni bilaman, ularni uyidagi o'sha bir luqma noni bilan suvini podsholarni, boylarni hashamatli dasturxoniga almashmaysiz.
halovat bor, xotirjamlik bor. Albatta, qadrli studiya mehmonlarimiz, hammangizga ishtirok uchun, tashrif uchun ulkan tashakkur bildirib qolamiz. Inson borki, u albatta xato qilishga moyildir. Xatolar esa odamzodga shubhasiz katta tajribalar beradi. Lekin bitta xatoni hech qayerda qilishga haqqimiz yo'q. U ham bo'lsa, eshigimizda taqlatib kelgan sovchilarga yoki bo'lmasam, biz sovchi bo'lib borayotgan insonlarga farzandlarimizni kasalligini berkitishga va kimningdir taqdirini asoslar bo'lsin, kim vayron qilishga haqqimiz yo'q. Biz mana shunday eslatma bilan bugun siz bilan xayrlashamiz. MTV telekanalda Zarb Talk Show orqali uchrashguncha omon bo'ling.